Uyga kirishim bilan uning qattiq va issiq qo'llari meni devorga taqadi. U mening xolamning eri, o'z pochcham edi. Nafasi yuzimga urilganda men qochish o'rniga ko'zlarimni yumdim. O'sha ondayoq men xolamni ham, oilamni ham, o'z or-nomusimni ham butunlay unutgandim. Bu mening hayotimdagi eng shirin va eng jannatnamo do'zaxning boshlanishi edi. Assalomu alaykum, sirlarini tun qorong'usida o'z qalbida qulflab yashaydigan dardli azizlarim. Hikoyachi Momo kanaliga yana bir bor xush kelibsiz. Bugun sizlar uchun yana bir yurakni titratadigan, hissiyotlarga o'ta boy va dahshatli xatolarga to'la hikoya tayyorladim. Videoni oxirigacha tomosha qiling, chunki bu qizning qismati sizni albatta o'ziga tortadi. Marhamat, qulayroq joylashib oling, biz boshladik. Odamlar ba'zan o'z ixtiyori bilan do'zax oloviga qadam qo'yishadi. Sababi oddiy, o'sha olov uzoqdan juda issiq, chiroyli va jozibali ko'rinadi. Men 20 yoshda edim. Yosh, sodda, biroz ishonuvchan va ko'proq mehrga muhtoj qiz edim. Ota-onamning uyi menga doim torlik qilardi. U yerdagi qattiq qoidalar va sovuqlikdan tezroq qochishni xohlardim. Shuning uchun ham yoshligimdan xolamnikiga tez-tez qochib boradigan odat chiqargandim. Xolam Feruza opa juda mehribon, quvnoq va zamonaviy ayol edi. Uning uyi doim ozoda, shinam va qandaydir erkinlik nafasiga to'la edi. U yerda xuddi o'z uyimdagidek xotirjam aylanib yurardim. Bahor kunlarining birida men yana xolamnikiga mehmon bo'lib bordim. Ammo bu safar hammasi butunlay boshqacha bo'lishini, bu tashrif mening butun hayotimni ag'dar-to'ntar qilib yuborishini mutlaqo bilmasdim. Xolamning eri Ulug'bek aka u paytlari 40 yoshlarga yaqinlashgan, juda baland bo'yli, kelishgan va o'ziga qattiq ishonadigan erkak edi. Uning yuzida doim sirli, biroz masxarali tabassum o'ynab turardi. Avvallari men unga umuman e'tibor bermasdim. U men uchun shunchaki pochcha edi xolos. Ammo bu safar uchrashganimizda u menga butunlay boshqacha ko'z bilan qaray boshladi. Uning nigohlari ustimdan go'yoki olovdek sirpanib o'tardi. U gapirganda uning past, bo'g'iq va erkakchasiga jozibali ovozi meni ich-ichimdan titratardi. Boshida bu menga g'alati va qo'rqinchli tuyuldi. Lekin vaqt o'tgan sari uning bu sirli e'tibori menga o'zgacha bir ta'sir qila boshladi. Men kundan kunga uning shu qaraydigan nigohlarini uzoqroq his qilishni, uning e'tiborini tortishni ich-ichimdan xohlayotganimni anglab qoldim. Bir kuni kechqurun xolam dugonalari bilan qandaydir tadbirga chiqib ketdi. Katta huvillab qolgan uyda faqat Ulug'bek aka va men yolg'iz qoldik. Tashqarida bahor shabadasi esib turar, xonada esa qandaydir og'ir, nafasni bo'g'adigan jimlik cho'kkan edi. Men oshxonada choy tayyorlayotgandim. U sekin oyoq uchida orqamdan keldi. Uning issiq nafasi bo'ynimga urilganda qo'limdagi piyola tushib ketayozdi. Biz xonaga o'tdik. Uning yonida o'tirishning o'zi azob, lekin shu bilan birga qandaydir tushuntirib bo'lmaydigan rohat edi. Bir necha daqiqalik og'ir sukutdan so'ng u menga yaqinroq surildi. Faqat mening qattiq va tez urayotgan yuragimning ovozi eshitilardi. Ulug'bek aka indamasdan juda sekin qo'limdan ushladi. Uning katta, iliq va ishonchli qo'llari butun tanamni qattiq titratib yubordi. Men qochishga, qo'limni tortib olishga harakat qilmadim. Yo'q, aksincha, men bu teginishga muhtoj edim. Bizning nigohlarimiz to'qnashdi. Uning ko'zlarida men avval hech qachon ko'rmagan, qochib qutulib bo'lmaydigan vahshiy bir ehtiros yashiringan edi. U meni sekin, lekin o'ta qat'iyat bilan bag'riga tortdi. Nafasim qisib ketdi. Miyamdagi barcha o'ylar, barcha taqiqlar o'chib qoldi. O'sha oqshom men hayotimda birinchi marta o'z ixtiyorim bilan gunoh daryosiga sho'ng'idim. Uning lablari mening yuzimni, bo'ynimni ehtiros va telbalarcha intilish bilan o'pardi. Bu taqiqlangan, harom, lekin shunchalik yoqimli ediki, men o'z ismimni, kimligimni va hatto xolamni ham butunlay unutdim. Xonani qandaydir jozibali, sirli va qonni qaynaydigan muhit qamrab olgan edi. O'sha kundan boshlab bizni mutlaqo yashirin, telba va zaharli bir bog'liqlik chirmab oldi. Har safar u bilan yashirincha ko'rishganimizda yuragim urishdan to'xtab qolayotgandek tuyulardi. Men vijdon azobidan o'rtanardim, lekin uning bitta tabassumi, bitta teginishi hamma narsani yuvib ketardi. Kunlar o'tgan sari bizning bu yashirin uchrashuvlarimiz yanada chuqurroq, yanada xavfli va ehtirosli tus ola boshladi. Xolam ish bilan yoki qarindoshlari bilan uydan chiqib ketishi bilanoq biz uyni o'zimizning kichkina, yashirin do'zaximizga aylantirardik. Bir kuni tushdan keyin xolam qandaydir xaridlar uchun bozorga chiqib ketgan edi. Ulug'bek aka darhol menga telefon qilib, uyga chaqirdi. Uning telefondagi ovozi odatdagidan ham past, sirli va ehtiros bilan to'la edi. Menda hammasini rad etish, bormaslik imkoni bor edi. Lekin oyoqlarim menga bo'ysunmadi. Uyga kirishim bilan u meni eshik oldidayoq qattiq quchog'iga oldi. U meni divanga sekin yotqizib, sochlarimni ohista siladi va lablarimdan chuqur bo'sa oldi. Uning qo'llari butun tanam bo'ylab o'ta ehtiyotkor, lekin qat'iy harakatlanar, lablari esa bo'ynimda ehtiros bilan sayr qilar edi. Bizning nafaslarimiz bir-biriga qo'shilib aralashib ketdi. Yuraklarimiz deyarli bir xil tez ritmda urardi. U meni o'ziga yanada qattiqroq, bo'shatmasdan yaqin tortdi. O'sha qisqa daqiqalarda vaqt butunlay to'xtagandek tuyuldi. Faqat ehtiros, qon qaynatuvchi mehr va zo'riqish. Boshqa hech narsa, hatto o'lim ham muhim emasdek edi. Uning issiq va shoshqin nafaslari quloqlarim ostida shivirlab, meni butkul, qoldiqsiz mast qilardi. Har bir harakatida go'yoki yovvoyi muhabbat va egalik qilish hissi bor edi. U meni jismonan va ruhan butunlay o'ziga bo'ysundirgan edi. Men esa aslo qarshilik ko'rsata olmasdim. Qarshilik qilishni istamasdim ham. Har gal yolg'iz qolib, ko'zlarimni yumganimda uning iliq va kuchli bag'ri, meni siqib quchgani va ehtirosli, olovli bo'salarini eslardim. Bu taqiqlangan, harom, ammo telba hislar bilan yo'g'rilgan bu sirli aloqa meni xuddi giyohvand moddadek o'ziga kundan kunga ko'proq, mahkamroq bog'lab borardi. Kunlar, haftalar, so'ngra bir necha oylar xuddi shunday olovli va qo'rqinchli uchrashuvlar bilan tez o'taverdi. Men oynaga qarab, yuzimdagi aybdor, lekin to'yingan baxtli qiyofani ko'rib, ba'zan o'zimdan o'zim nafratlanib ketardim. Ammo qilmishimni to'xtata olmasdim. Lekin har qanday shirin yovuzlikning o'z qattiq to'lovi bo'ladi. Va bu to'lov kutilmagan vaqtda yuz berdi. Oxirgi uchrashuvlarimizdan bir necha hafta o'tib, men o'zimdagi keskin jismoniy o'zgarishlarni darrov sezishni boshladim. Ertalablari ko'nglim tez-tez ayniydigan, boshim kutilmaganda aylanadigan bo'lib qoldi. Tanamning ichida nimadir jiddiy o'zgarayotganini, qandaydir notanish va vahimali jarayon boshlanganini aniq tushunardim. Ichimda bir g'ayrioddiy, qo'rqinchli his tobora ulg'ayib borardi. Men barcha qo'rquvlarimni yig'ib, yashirincha dorixonadan sotib oldim. Uyga kelib, titrayotgan qo'llarim bilan sinov natijasini kutdim. Natijani ko'rgach, devorga tayanib qoldim. Qo'llarim shunchalik qattiq titrardiki, sinov moslamasi yerga tushib ketdi. Ikkita qizil chiziq. Men homilador edim. Boshida bu xabar meni shu qadar karaxt qildiki, na yig'lashni, na baqirishni bilardim. Ichimda faqat cheksiz hayrat va jonivorlarcha qo'rquv paydo bo'ldi. Men aniq 100% bilardim, bu qornimdagi murg'ak bola faqat va faqat Ulug'bek akaniki edi. Boshqa hech kimniki emas. Endi bu qora sirni yashirish butunlay imkonsiz, ilojsiz bir holatga aylangan edi. Men kechalari ko'rpasini yuzimga tortib, ovozsiz, achchiq-achchiq yig'lardim. Har safar xolamning beg'ubor va xursand yuziga qaraganimda, o'zimni osib o'ldirgim kelardi. Lekin eng dahshatlisi, shuncha sharmandalik bo'lishiga qaramay, yuragimda hamon uning eriga bo'lgan o'sha ehtiros, o'sha yovvoyi muhabbat hukmron edi. Men uni yomon ko'rolmasdim. Oradan hech qancha vaqt o'tmay, ayollik instinkti kuchli bo'lgan xolam mening yuzimdagi oqarishni, fe'l-atvorimdagi g'alati o'zgarib qolishni tezda sezdi. U avvaliga mehribonlik bilan, ehtiyotkorlik qilib mendan so'rab surishtira boshladi. "Qizim, tobing yo'qmi, senga nima bo'lyapti o'zi?" deb qayg'urardi. Lekin men uning ko'ziga tuppa-tuzuk qaray olmas, duduqlanib javob bera olmasdim. Xudoning jazosini qarangki, sirlar baribir bir kun ochilarkan. Bir kuni men yana o'zimni yomon his qilib, hammomda yashirincha qolgan testni qayta tekshirayotgan edim. Eshikni qulflashni unutibman. Xolam birdaniga hammomga kirib keldi va mening ahvolimni, qo'limdagi testni ko'rib qoldi. U mening yig'lab o'tirganimni, qo'limdagi